Aurella bilan ish kuni qanday o'tadi? Bir nechta harakat va bosh tayanchi bizga kerakli balandlikda sozlanadi. Kun qulay va dadil boshlanadi. Dastlabki vazifalar oson amalga oshadi. Havo o'tkazuvchi bel suyanchig'i va yumshoq o'rindiq umurtqani tabiiy holatda ushlab turadi va diqqatni jamlashga yordam beradi. Bir uchrashuvdan boshqasiga o'tamiz. 3 darajali fiksatsiya mexanizmi holatni tezda o'zgartirish va qulaylikni saqlab qolish imkonini beradi. Kun yarmiga kelib qo'llar charchab qolmaydi. 3D qo'l tayanchlari har qanday holatga moslashadi. Tanaffusmi? Bemalol orqaga suyanish mumkin. Mustahkam asos yuqori darajadagi yukni ko'taradi. Gazlift esa harakatni yumshoq qilib beradi. Aurella bilan ish kuni yengilroq o'tadi. Qulaylik esa so'nggi daqiqagacha qoladi. Aurellani shaxsan sinab ko'rish uchun Dafna showroomlaridan biriga tashrif buyuring yokida dafna.uz saytiga o'tib xarid qiling.